Je trouvais donc de pouvoir apprendre à parler de notre famille, parler à propos de notre famille. C'est-à-dire, le thème d'aujourd'hui, c'est la famille. Bugun biz oilamiz haqimizda gapirib tanishib, oilani fransuz tilida barchaki oilani ta'riflash uchun barcha kerakli bo'ladigan so'zlarni o'rganamiz. Dom, ova, demak, boshladik. La famille, oila. Bu oila so'zi, ya'ni женский род, ayol turkumidagi so'z hisoblanib, la bu ayol turkumidagi, ya'ni женский род qo'shimchasi hisoblanadi. La famille, ikkita le, ikkita uli orasida kelganda ye tarzida talaffuz qilinadi. Bu fonetik jihat hisoblanadi, ya'ni la famille deb talaffuz qilinadi. Agar siz mening oilam, ko'pincha oila so'ziga mening oilam deb talaffuz qilgan uchun siz oilangizni gapirish uchun la famille deb birovni oilasini emas, aynan o'zingizni oilangizni aytish uchun ma famille deb aytib o'tasiz. Ma famille esa mening oilam degan. Xuddi shu tarzda ma ham женский род ayol turkumidagi so'zlarni ifodalovchi egalik olmoshining birinchi shaxs sifatidagi ko'rinish hisoblanadi. Oilamiz bobo, buvi, ota-ona, aka-uka, opa-singil va xola-amakilardan tashkil topgan. Notre famille se compose par notre grand-parent, par notre parent, par notre soeur, par notre frère et par notre tante, oncle et le cousin. Donc, on va apprendre les noms de notre parent, des noms de notre proche en français. Et maintenant, on va apprendre les grands-parents, yani katta otonalar, grand so'zi katta, bu yerda ko'plikdagi artikel, aniq artikelni olgan uchun les grands deb o'qiladi. Ikkita undosh so'zlar boshlangan uchun bu yerda fonetik jihatdan les grands deb o'qiladi. Les grands emas. Les grands parents. Ya'ni bu yerda o harfini yana bir tarzda talaffuzini ko'rib o'tamiz. Bu yerda an deb, ya'ni o bilan ne harflari birga kelganda ko'pincha fransuz tilida an deb talaffuzlanadi. So'z boshida va so'z o'rtasida. Les parents. Les grands-parents, ya'ni katta ota-onalar, bobo-buvilarni juftligini biz les grands-parents deb ataymiz. Le grand-père, bobomiz, ya'ni katta ota degan talaffuzni bersa-da, bizning tiliga to'g'ri-to'g'ri bobo sheva deyiladigan bo'lsa, doda, bobo, ota kabi so'zlarni tarjimasini bizga beradi. Le grand-père, bu yerda le mushkolli, ya'ni erkak turkumidagi so'zning aniq artikli. La grand-mère, bu yerda la grand-mère bo'ladi. Ayol turkumidagi va женский roddagi o'sha so'zlarimizni oxirgi undoshi, oxirgi yakunlovchi harfi ulli bo'lsa, u ayol turkumiga xos bo'lsa, unda mana bu d harfi talaffuz qilinadi. Bu yerda esa yo'q. Le grand-père, la grand-mère, la grand-mère, ya'ni d harfini talaffuz qilib o'tamiz. Le grand-père, bobo, la grand-mère, buvi. Les parents, ya'ni bular ota-onalarimiz, bobo-buvimizdan keyin otamiz va onamiz bizga eng yaqin oila a'zomiz hisoblanadi. Le père, ota, ya'ni le grand-père ko'rib o'tdingiz, katta ota. Oddiy tarzda esa katta so'zni olib tashlasak, bizga ota so'zi kelib chiqadi. La mère, ona, ya'ni oyimiz. Endi oilaning farzandlari bo'limiga keladigan bo'lsak, la sœur, la sœur bu opa. Agar biz opamiz bizdan katta bo'lsa, biz la sœur aînée deb aytamiz. La sœur aînée, ya'ni bu katta opamiz bizdan yoshi katta. Agar bizdan yoshi kichik singlimiz bo'lsa, la sœur cadette, la sœur cadette deb aytiladi. Le frère bu aka yoki ukamiz bo'lishi mumkin. Le frère cadet, ukamiz, le frère aîné, akamiz. Ya'ni bizdan yoshi katta bo'lgan akamiz. Le frère aîné, le frère cadet, ukamiz hisoblanadi. La sœur cadette, la sœur aînée, le frère cadet, le frère aîné. Agar siz oila a'zolaringiz orasida o'zingizni sanamoqchi bo'lsangiz, moi deb aytasiz. Bu ya'ni birinchi shaxs sifatidagi moi, ya'ni men degan tarjimani beradi. Endi oila a'zolarimizga yaqin bo'lgan bizning yaqinlarimiz, otalarimiz, onalarimizning akalari,
bo'lsa, umumiy ingliz tili kabi xola va amaki ikki taraflama bir xil so'zlar ishlatiladi. Ya'ni la tante bu xolamiz, otamizning opa yoki singillari ham la tante bo'la oladi, onamizning opa yoki singillari ham bizga la tante bo'la oladi, ya'ni xola bo'la oladi. L'oncle bu amaki. L'oncle. Fransuz jihatidan ingliz tilidagi odamlarga va so'zlarga o'xshab ketgan sabab bu so'zlarni eslab olib qolish juda ham oson kechadi. La tante, l'oncle. Endi jiyanlarimiz, ya'ni amakivachcha, xolavachcha, tog'avachchalarimiz bo'lishi mumkin. Ularni ifodalash uchun agar u qiz bola bo'lsa, la cousine, la cousine, la cousine deb aytiladi. Agar o'g'il bo'lsa, le cousin, le cousin. Bu yerda i harfining ikki xil shaklini ko'ramiz. Agar женский род ayol turkumidagi so'z bo'lsa, cousin, cousin. O'g'il bola bo'lsa, cousin, cousin. Bu yerda a, bu yerda esa in deb talaffuz qilinadi. Yana bir jihati, s harfi ikkita o'g'il orasida z tarzida talaffuz qilinadi. La tante, l'oncle, la cousin, le cousin. Va agar ko'pchilik bo'lsa, hammani ko'pchilikda bitta ma'noni ifoda etadigan bo'lsak, le cousin, ya'ni xuddi erkak turkumidagi mushkulotdagi so'z kabi le cousin deb talaffuz qilamiz. Demak, qaytaramiz. La famille, oila. Ma famille, mening oilam. Ya'ni ma so'zi oldinga o'tganda ma famille, mening oilam. Les grands-parents. Katta ota-onalar, ya'ni bobo-buvilar. Le grand-père, bobo. La grand-mère, buvi. Les parents, ota-ona. Ota-onalar, ya'ni le père, ota. La mère, ona. La sœur, opa yoki singil. Le frère, opa yoki singil. La sœur cadette, singil. La sœur aînée, opa. Le frère cadet, aka, uka. Le frère aîné, aka. Moi esa, men. La tante, xola. L'oncle, amaka. La cousine, jiyanimiz, qiz bola jiyanimiz. Le cousin, o'g'il bola jiyanimiz. Les cousins, bu umumiy tarzda jiyanlarimiz hisoblanadi. Demak, oila haqidagi lug'atlarimizni boyitib olib, endi oilamizni bepalol tanishtira olishimiz mumkin. Donc nous avons enrichi nos connaissances, notre vocabulaire par les mots utiles pour présenter, se présenter notre famille et nous pouvons apprendre la forme de présentation de notre famille. Et nous avons l'air de tanıştırışını et au niveau de notre başlar organisme. Başlayalım. Combien de personnes, combien de personnes avez-vous dans votre famille? Combien de personnes avez-vous dans votre famille? Combien so'zi qancha so'zini ma'nosini berib keladi tarjimasi bo'yicha uni talaffuz qilishda combien emas combien emas ya'ni combien deb talaffuz qilinadi. Bunda siz agar yodingizda bo'lsa bien so'zi bor edi ya'ni yaxshi degan xuddi o'sha so'z kabi faqat com qo'shib talaffuz qilsangiz siz juda ham oson talaffuz qilishingiz mumkin. De bu mana bu combien so'roq so'zi o'zidan keyin do predlogini talab qilgani uchun uni odamlarga nisbatan ko'plik formasi des deb yoziladi, lekin de deb talaffuz qilinadi. De person, person degani bu odam, ya'ni qancha odam degan ma'noni bildiradi. Avez-vous esa, ya'ni dans votre famille, sizning oilangizda qancha inson bor, necha kishi bor degan talaffuzni beruvchi umumiy savol hisoblanadi. Combien de personnes avez-vous dans votre famille? Urg'uni so'roq so'zlarimizga berib, savol tarzida beramiz. Combien de personnes avez-vous dans votre famille? Dans ma famille, il y a 5 personnes. Masalan, mening oilamda 5 kishi bor. Mana bu il y a prefiksi il u uchinchi shaxsdagini bildirsa-da, bu yerda mana bu uchalasi doim bor degan ma'noni bildiradi. I predlogi, ya'ni y, i predlogi har doim borlikni bildiruvchi predlog hisoblanadi.
Ayrıca bu avvah, yani bor fiilinin üçüncü şahıs birlikteki konuşu. Bunlar uçurası birlikte doyum bor degen mananı bildirir. İlya deb talaffuz qilinadi shunda. So'z ichida biz agar mana shu ilyani qo'llasak, bu bor degan ma'noni bildiradi. Dans ma famille, il y a 5 personnes. 5 personnes. Ya'ni oilamizda 5 ta odam bor ekan. Masalan, mon père, mening otam. Biz le père deb o'rgandik. Le bu uning artikli hisoblanadi. Agar biz mening deb aytmoqchi bo'lsak, unga egalik olmoqni qo'yganda mushkoy yoki yani erkak turkumidagi so'zga mon egalik olmoqchi qo'yiladi. Mamex xuddi shunday tarzda женский род ayol turkumidagi so'zga mamex ya'ni ma egalik olmoqchi qo'yiladi. Xuddi ma famille so'ziga. Mon frère aîné ya'ni mening akam, ma soeur cadette singlim, et moi ya'ni va men, et u va degan. Combien de personnes avez-vous dans votre famille? Dans ma famille, il y a 5 personnes. Mon père, ma mère, mon frère aîné, ma soeur cadette et moi. Bonjour, je m'appelle Romain. Je vous présente ma famille. Mon grand-père, Paul. Ma grand-mère, Marie. Mes grands-parents, Paul et Marie. Mon père, Joseph. Ma mère, Janine. Mes parents, Joseph et Janine. Ma sœur, Claudine. Mon oncle, Alain. Ma tante, Monique. Mon cousin, Laurent. Ma cousine, Odile. Et ça, c'est moi, Romain. C'est tout que nous devons apprendre pour cette fois, mais nous pouvons encore revoir pour la prochaine fois. Et maintenant, au revoir.